Mana o'rtoqlar, Zuhurdonuz kanalidan ko'rishingiz mumkin. Mana shu Zil 131 sotildi 17800 dollarga Andijonga Jalaquduqqa ketibdi. Olganga barakasini bersin, sotganga pulini barakasini bersin. O'rtoqlar, mana shu Zil 131 realni sotilgan bugungi bozordagi 2024-yil 18 fevral sanasida yakshanba kundagi Zil 131 sotildi bozordan. Andijonga Jalaquduqqa ketdi. Bu video rolikni YouTube'da Zuhurdan Uz kanalida ko'rishlaringiz mumkin. Instagram'da ko'rayotganlar Zuhurdan Uz kanalida ko'rishlaringiz mumkin. To'liq obzori bor, to'liq ma'lumotlarni yetkazirganmiz. Shu Zuhurdan Uz kanalida to'liq ma'lumotlari bor. Bemalol ko'rib olishlaringiz mumkin, chunki qanchaga sotilgani ko'pchilikka qiziq bo'lishi mumkin. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.